Assalomu alaykum, Iqboljon Uz kanali hamda Avtouzor kanali hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari hamda avtomobil ishqibozlari. Bugun biz xudo Qo'qon mashina bozoridan sizlarga qo'ldan kelgancha videorolik tayyorladik. Inshaalloh uchta qismda videorolik tayyorladik. Labolardan, Damazlardan, keyin Matizlardan. Qo'ldan kelgancha uchalasini ham joylab qo'yamiz. Inshaalloh o'tib ko'rib, xolis bahoni o'zlaring beraverasizlar. Kommentariyada fikrlarni yozib, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Kamchiliklar bo'lsa, kommentariyada yozib qo'ysalar, keyingi videolarda kamchiliklarni to'g'irlab ketishga harakat qilamiz. Kamchiliklar bo'lsa, yana bir oldindan uzr so'raymiz. Xudo xohlasa, sizlarga e'tiborlarga Labolardan, Damazlardan, Matizlardan съёмка qildik, xudo xohlasa. Laykni bosib, поддержка da bo'lib turasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa video съёмка mizda 3-qismini Matizlar qatorida Matizlar narxini tanishib berishdan davom ettiramiz. Xudo xohlasa, yili necha dedingiz, aka, buni? 2004. Ha. Краска si полный sariq bo'lgan, xudo xohlasa. Страшный удар kaltagi yo'q, a? Butun mahir nimasi? Suyagi butun, xudo xohlasa. 2004. Balon holatlari yaxshi mana, xudo xohlasa. Yangi balonlar. Orqa tarafdan bitta ko'rsatib qo'yamiz, keyin salon holatlarini ko'rsatamiz sizlarga. Mana. Orqa tarafdan ko'rinishlar. Ha? Bo'ldi. Mana salon holatlari. Полик lar, чехол lar qilingan, xudo xohlasa. Mana. Tablo almashganmi deyman? Ha? Yangi tablo. Tablo almashgan ekan faqat. Mana. Motorda ish yo'qmi axir? Mana. Orqa tarafdan ko'rinishlar. Gazlar установка bo'lgan. Kapot ochiq motor, ha? Mana. 2004. Mana motor holatlari. Авторасход yo'qmi axir? Moy yemaydimi axir? Коробка ходовой yaxshi, xudo xohlasa. Nech pul deyapsiz puli, aka? Ha? Pulini. Nech pul so'rayapsiz naqqa? 3000. Kami bor. Nech pulni ko'rdi? Savdosi bo'ldimi? Yo'q. Hali savdo bo'lgan yo'q, ha? Keyin beraveramiz. Variantga qancha bo'lsa beramiz boshiga? Gaplashamiz. Gaplashamiz, ha? Qancha muddatga? Kelishiladi, u ham, ha? Kelishiladi. Bo'ldi. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Texpasportdan. Tepasi xohlasa генеральный, xohlasa o'tkazaveradi. Telefon nomer, aka? 90lik 90lik 506 506 77 77 89 89, ha? 4. 4, ha? Mana shu raqamga aloqa chiqib, bemalol tekshirib nima qilaveradi. Qayerda mashinasi, aka, qayerda? Qo'qondagi. Qo'qonda, Qo'qon shahriniki. Bo'ldi, rahmat, aka, bozor bersin. Undan inson bo'lsa, mana aloqaga chiqaverasizlar. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz oqidan. Yili necha, aka, buni? 2008. Краска si qanaqa? Toza. Hamma joyi detal nima almashmagan. Udartagi yo'q. Toza deyishyapti mana. 2008. To'g'risi balon holatlari endi o'rtacha. Balon qo'yish kerak endi. Kapot ochiqmi, aka, motor? Mana motor holatlari. Motor gazlar установка bo'lgan. Авторасход yo'q, xudo xohlasa. Motor расход yo'q, moy yemaydi. Motorlar yangi bo'lgan deyishyapti. Xudo xohlasa. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari, hurmatli obunachilar. Sizlarga qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tiramiz. Mana. Mana. Qo'linglar mana qilingan, xudo xohlasa. Yurgani o'zinikimi, tabli halolmi axir? 196 ming пробег, yurgani o'ziniki. Тонировка ga ruxsati bor, xudo xohlasa. Nimasi? Buni oynaga orqa yangi mana bular. Orqasi ochiqmi, aka? Ochaverasizmi? Ha, kalitdami? Metani Nechigacha? 2033gacha metan срок i mana. Hurmatli obunachilar, yangi ekan gaz balon ham. Metan gaz balon. Nechtalik? 65 ta, 65 talik, ha? Mana orqa tarafdan ko'rinishlar, hurmatli obunachilar. Pulini nech pul deyapmiz, aka, buni? Nech pul? 3300. Kami bor. Kelishtiramiz, xudo xohlasa. Yana so'zi kelib ketdi. Nechi pulni ko'rdi? So'ramasa. Savdosi bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Nechi pulga, nechi pul bo'ldi? 2900 ko'rdi, berilgan yo'q. Qo'shilsa sotamiz. Ya beraveramiz o'shanga ham. Yaxshi narx bo'libdi, beraveraylik. Ne bilan bitadi mahir? Bitadi, xudo xohlasa. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Xohlasa o'tkazib oladi, xohlasa generalni beraveramiz, ha. Faqat naqdami yo variant? Birovlarga kutib bera olmaymizmi, ne pul yetmasa? Faqat bank, ha? Naq bank. Telefon nomeri aka? 90 309 73 73. Mana shu raqamga aloqa chiqib, bemalol tekshirib olaveradi. Qayerda mashinasi aka? Qo'qon shahriniki. Rahmat aka, bozor bersin. Mana normal insonlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz. YouTube aka. Yili necha aka buni? 2012. Краска si qanaqa aka? Bir yonida. Страшный ударка dagi yo'q. Suyagi butun, xudo xohlasa. Bir yonida краска si bor deyishyapti. Страшный ударка dagi yo'q, suyagi butun deyishyapti. Balon holatlari yaxshi mana. Yangi balonlar. Motor holatini bitta ko'rsatamiz sizlarga. 2012 yili. Mana gazlar установка bo'lgan. Авторасход i yo'qmi axir aka? Moy yemaydimi? Коробка ходовой, motor yaxshi, xudo xohlasa. Motor holatlari yaxshi deyishyapti. Коробка ходовой, moy yemaydi deyishyapti, xudo xohlasa. Mana orqa tarafdan ko'rinishlar. Bu 01 ekan, dokument qanaqa bo'ladi keyin? General ham beraveramizmi? Qilib beraveramizmi? Mana. Полик lar, чехол lar qilingan mana. Yurgani o'ziniki halol, ha? 249 ming пробег, yurgani o'ziniki halol deyishyapti. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari, hurmatli obunachilar. Mana. Orqasi ochiqmi? Orqasini ham bir ko'rsatib o'raylik, malol bo'lmasa. Mana. Bozor ham yakunlanyapti. Mana. Сроги qanaqa buni gaz baloni nechagacha? Сроги yangimi axir? O'zi. Yangi, ha? Milliy metani. Ha, mana. Gaz balonlari 63 talik, ha? Aka, mana shunda bekitib tursam maylimi, malol kelmaydimi? Mana orqa tarafdan ko'rinishlari, obunachilar, orqa salon. Pulini necha pul deyapsiz aka buni? 3000. Kami bor. Necha pulni ko'rdi? Savdosi bo'ldimi? Qilyapti. Ha, jazman qilgan yo'q. Ha? 3000 ni o'tib beramiz xolos, ha? Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Xohlasa generalni ham qilib beraveramiz, ha? Endi imkon qadar o'tkazib olsa yaxshi, lekin ha? Telefon nomeri aka? 91lik 91lik 138 138 79 49. 79 49. Mana shu raqamlarga aloqa chiqib, mashinani tekshirib olaveradi, bemalol, ha? Qayerda turibdi aka mashina? Hovli qayerdan sizga? Yangi bozor. Yangi bozordan, ha? Qo'qon shahri Yangi bozor hovlida ekan aka, hovlisi. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Rahmat aka, bozor bersin. Sog' bo'ling. Mana, mendan insonlar bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz. Yili 2011 deyish, 11 aka, mana 2011. Пробег 5600. 5600. Краска toza, xolos, ha? Краска toza ekan. Zavod holati yangi ekan. Saqlangan ekanda bu, ha? Saqlangan mana. Balonlar yangi mana, zavod yangi deyishyapti. Motor holatlarini ham ko'rsatamiz sizlarga. Yangi. Bizgacha zavod. Antifrizgacha ya. Bitta akkumulyator yangi qo'ygan oladi. Ha. Gaz ko'rmagan. Shunaqa gap yo'q lekin. Bo'ldi. Salon holatlarini bitta ko'rsatamiz sizlarga. Yangi Matiz minaman degan ishlar bo'lsa mana. Rossiyadagilarga ham aka. Mana. Biz ko'rib turamiz deb olsa. Bo'ldi. Mana. Ilyon 5600 пробег mana. 5600. Mana. Zapaskasi tushmagan ekan shekilli, ha? Yeyilmagan, o'tirmagan hali. Gap yo'q. 6000. Kami bor endi. Kelishtirib beramiz. Aha. Faqat naqami yo variant? Naqa, variant. Ne bir pul yetmasa bir oraga kutib bera olmaymizmi? Savdosi bo'ldimi? Necha pulni ko'rdi so'ramasa? Ha? 5,5 gacha ko'ryapmiz. Ha, 5,5 gacha bo'ldi savdosi, ha? Berilgan yo'q. Beraveramizmi o'shani atrofida? Yo, teparoqda. Teparoqda. 6000 dan tushamiz. 5,5 dan keyin qo'shiladi, ha? Dokumentdan muammo bo'lmaydi, ha? Xohlasa generalni, Sotib qilib beramiz. Xohlasa o'tkazaveradi, ha? Generalni ham beraveramizmi axir? Bermaymizmi? Faqat o'tkazib oladi, ha? Telefon nomer, aka? 93lik. 93lik. 976. 976. 22 22. 22 22. Mana shu raqamga aloqa chiqib, bemalol Yangi. Men yangi mashina minaman deganlar aloqa chiqib ko'rasizlar. Qayerda turibdi, aka, mashina qayerda, aka? Aeroport. Ha, aeroportda, Qo'qon shahar aeroportida mashinasi ekan. Rahmat, aka, bozor bersin. Mana, bilolmagan insonlar bo'lsa, aloqa chiqib ko'rasizlar. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz. Yili nechi, aka, buni? 2009. 2009. Краска si qanaqa? Краска si 20-30% bor. Ha, suyagi butun. Страшный удар kaltagi yo'q, xudo xohlasa. Mana, balonlar yangi, xudo xohlasa, balonlari yaxshi. Klapani ham bor. Ha, ham metan, ham propan, ha? Jo'na bittasi. Motorda ishi yo'qmi axir? Motorlar yangi. Расход yemaydi, ha? Yo'q, hech Moy yemaydi. Коробка, motor. Коробка, ходовой. Yangi. Zo'r, ha, ходовой lar, xudo xohlasa. To'rtta balon yangi. Pultlargacha balon. bor mana. Ana oynalargacha ko'taradi o'zi. Pultgachalargacha bor ekan. Ha. Bitta orqasini ko'rsatib qo'yaylik, ha. Mana, orqa tarafdan ko'rinishlar, hurmatli obunachilar. Ochib qo'yaverasiz endi, ha? Faqat shu saloniga чехол qo'yish kerak bo'ldi. Ha, bitta чехол kelmaganda, ha? Barlarigacha bor ekan. Yurgani o'zinikimi axir? 474 ming. Shunaqa, ha? Halol. Lekin yurish boshladi. Ha. Shular zo'r. Mana, hurmatli obunachilar. Orqa tarafdan ko'rinishlar. Orqasi ochiqmi? Ochaveraylik. Ha, kalitdan. Mana. Nechtalik bu? 65 talik. Temir mahir? Ha, temir, temir. 65 talik temir balon. Mana. Срок i qanaqa gaz balonni? Yangi mahir? Ha? Срок i yangi mahir? 5 yil yuradi balon kamida. Ha, bo'ldi. Balon yuraveradi. Mana. Yuraveradi. Ko'raveradi, ha? Ha, hozir ochsam vaqt ko'payib ketadi. Bo'ldi. Pollux. Pollux. Pulini nechi pul deyapmiz? 1000 bilan chiqarib olaveramiz. 1000 bilan. Beradi, 1 yildan 4 yilgacha, siz nomingizdan kelsa 5 yilgacha beraveramiz. Qanchadan tushar keyin? Ha, nechi puldan oyma-oy to'lovini? 180 dan chiqadi 4-5 yilga olsa. 4-5 yilga olsa, ya. 1 yilga olsa-chi? 1 yilga olsa 330 320 dan chiqadi. Qilib Oyiga, ha? arzon qilib bonuslari bilan. Kelishtirib beramiz, xudo xohlasa. Agar naqqa-chi, naqqa ham savdolashaveramizmi? Savdolashaveramiz. Nechi pul bu naqqa? Naqqa 3710 beramiz. 3000? Ha, 710 beramiz. Nomimizda bu. O'shancha qimmat narx. Ha, nomlangan. Naqqa jinday qimmat, ha? Emas, nomimizga olganmiz. 450 dollarga nomimizga olganmiz. Agar naqqa kelsa, naqqa ham beraveramiz. Generalni доверенность ham beraveramiz. Shu tomonlari bor. Bo'ldi. Oqi bor. Bu ham sizdan edi. Buni yili nechi? 2009. Bu ham 2009. Краска si qanaqa buni? Qanotlarda jicha-jicha bor. 20% bor bunda. Kamroq buniki. Suyagi butun, ha, tak. Oldi orqasi печать. Oldi orqasi печать, ha? Motorda ochaveramiz, aka. Kelib ketdi. Akalina propan bu. Buni ham motorda ish yo'qmi axir? Yo'q, yangi qilindi motori buni ham. Расход yo'q, xudo xohlasa. Moy yemaydi, ha? Motorlar yangi qilingan deyishyapti. Mashinamiz ham baloni yaxshi yangi. Yangi. Akalina qara, mana stich yaxshi gazlar qo'yilgan. Propan, ha? Ha, propan. Mana balon holatlari, hurmatli obunachilar. Cho'y bo'ldi, yangi qo'yilgan balonlar. Yurgani qancha buni? 127 ming. Ha, 128 ming. Ha. Чехол lar qilingan, polilar tashlangan ekan bunga, ha? Ha. Коробка larga taqib qo'yganmiz. Mana. Buni balon. Mana propanlar. 35 talik. 35 talik. Qancha yuradi buni? 35 talikda qancha yuradi bu? Hozir 100 minglik qo'ydim, 280 kilometrda uchdi. Ha, Zo'r yurar ekan. 300 kilometrga yaqin yuribdi. Zo'r yuradi, ha. Buni nechi pul deyapmiz buni? Nechi puldan chiqadi bu? 500 bilan chiqaraveramiz. 500 bilan chiqaraveramiz, ha? 1 yilga qanchadan tushadi aka? 500 boshi 500 to'lov bilan 1 yilga olsa qanchadan tushadi oylik to'lov taxminan? Ha? 380 dan 380 dan tushadi 500 bilan. 500 bilan bo'lsa, ha? 380 dollardan. Ha. 2 yilga bo'lsa sal arzonroq tushadi. Ha. Kelishtiramiz, xullas kalom, ha? Ha, albatta. Naqqa ham agar nima degan ham olamiz desa kelishtirib beramiz, xudo xohlasa. Iqboljon. Ikkovini arqa oldi pechat. Ha. Eshigida aytmadim, chichi kadet nimalari bor, kraskachalari. Ular yo'q. Bo'ldi. Biz ham ko'ramiz, yuramiz. Iqboljon uz kanalidan ko'rdim desa kelishtirib beramiz, xudo xohlasa. Albatta. Telefon nomeri aytib qo'yaylik, bitta telefon nomeri. 91lik 91lik 127 127 0018. 0018. Mana shu raqamlarga aloqa qilib bemalol tekshiraveradi. Albatta. Qayerda mashinasi? Qayerdan sizlarga? Qo'qon Shisha bozor. Qo'qon. Yangi bozor. Shisha bozor, yangi bozorda mashinasi ekan. Hurmatli obunachilar. Biz nomimizda hamma. Bo'ldi. Mashinalarimiz ko'p yana bor. Bo'ldi. Mana shu raqamlarga aloqa qilib bemalol aka nima qilaverasizlar. Rahmat aka, bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz. Yili nechi dedingiz aka buni? 2009. Kraskasi qanaqa aka? Ha, eshik bilan ha, kalingida. Qoyonchiliklari butun ha, suyak aka, xolos ha. Mana shu kalingida orqa qanotda kraska ikkita detalda kraska bor ekan, nimasi qolgan joylari butun deyishyapti suyagida xolos. Kapot ochma aka bu motor. Mana. Motor holatlari. Avtorasxodi yo'q, xudo xohlasa, moy yemaydi ha. Gazlar ustanovka bo'lgan. Ходовой hammasi yaxshi ha. Mana balon holatlari, hushyor bo'ling. Balon holatlari, yangi balonlar xudo xohlasa. Mana salon holatlari. O'ringlar qilingan bitta chexolini bir ko'rib olsa bo'ldi. Chexol olsa. Yurgani o'ziniki halolmi aka? Ha. 330 ming probeg ekan. Aka ham olishgan ekan shu holatda. Orqa tarafdan ko'rinishlari mana. Mana. Orqasini ham ochsa bo'ladimi aka, malol kelmasa? Orqa tarafdan ko'rinishlari mana. 330 ming probeg 2009. To'rtini to'rala balon yangida xolasa. Temir ham balon. Ha, temir. Mana. Siroy qanaqa gaz balonda aka? Yangi. 1 yilga bo'lsa kerak. Ha, 1 yilga. Ha. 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 1 yillik sirogi bor. Ha, 1 yil. 1 yilda yangilab olar ekanda nimani, ha, sirogini. Pulini necha pul deyapmiz aka? 3,5 dan o'tib beramiz. Necha pulda ko'rdi? Savdosi bo'ldimi? Ha, hali o'sha 3100 gacha deb ujvallar. Ha, jazman so'ragan yo'q. 3100 atrofida so'rabdi, jazman so'rashgan yo'q ekan. Xohlasa kelishtirib beramiz, xudo xohlasa. Ha, yo'q, kelishtirib beramiz. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Ko'prik bo'ladi, bor. Любой dokument bittaveradi, xohlasa generalniy, xohlasa o'tkazib olaveradi. Faqat naqqami yo variant yo'llari ham bormi? Variant yo'q, bizda endi bitta ikkita xolos. Ha, bo'ldi. Telefon nomeri aka? Hozir berishgan ekan. 91lik 654 654 94 99. Mana shu raqamlarga aloqa chiqib, mashinani bemalol tekshiraveradi. Qayerda mashinasi aka o'zi? Mashina shu Yeypan tomonmi, mana shu atrofda. Yeypan tarafga, Yeypanni mashinasi. Mana shu tomonda. Bo'ldi-da. Rahmat aka, bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar, mendan nima insonlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz. Yili necha dedingiz aka buni? 2009 prostoy. Kraskasi qanaqa? Bitta qanotda. Bitta qanotda kraskasi bor ishlayapti. Suyagi butun, ha, xolos, ha? Balonlari yangi, xolos. Mana. Nima deysiz? Motor ochiqmi, kapot? Mana hurmatli obunachilar, motor holatlari, gazlar ustanovka bo'lgan. Motorda ish yo'qmi axir, avtorasxod yo'qmi axir? Ходовой emas. Mana. Orqa tarafdan bitta ko'rsatib qo'yamiz, keyin salon holatlarini ko'rsatamiz sizlarga. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari. Bitta qanotda kraskasi bor ekan, qolgan joylari yaxshi deyishyapti, xolos. Suyagi butun mashinani. Polilar, chexollar qilingan. Salon holatlari yaxshi. Yurgani o'ziniki, halol, ha? 309 ming. Shunaqa? 309 ming probeg. Orqani ham ochib yuboramiz, ha? Mana orqa holatlari, orqa salon ko'rinishlari. Temir balon, ha, xolos, ha? Gaz balon. Срок i qanaqa gaz ballonni? Ko'pchilik gaz balon 31 gacha. 2031 gacha. Ko'pchilik gaz balon срок ini ham so'rab ketgan deyishyapti kommentariyada. O'shaning uchun so'rayapman. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari. Mashina ichida yechilmagan, to'pga chiqarib qo'yangi balon. Puli nechi pul deyapmiz aka buni? 3200 dan tushib beramiz. Savdosi bo'ldimi? Nechi pulni ko'rdi? Ha, so'ramasa. Qilishyapti 29 gacha. Ha, 29 gacha ko'rildi. Berilgan yo'q. Qo'shsa sotamiz. 3000 gacha qo'shilsa. Ha. 3000 atrofida bitirmaymi o'zi? Yaxshidan bo'libdi. Jinda qo'shiladi, ha? 118 ming yurgan. Ha. Yili 2009. 118 ming yurgan. Краска si qanaqa buni? Bitta kapot, bitta qanot kiradi. Bitta kapot, bitta qanot. Ikkita detalida. Suyaklari butun. Удар kaltagi yo'q. Konditsionerlargacha. Ha. Yurgani qancha? 118 ming. Balonlari yangida xolos, ha? Mana. Orqa tarafdan ko'rinishlari. Dokumentdan muammo bo'lmaydi hammasiga. Xolasa generalni, xolasa o'tkazib bo'laveradi. Bitta чехол qilinsa bo'ldi deganda unga. Yurgani 118 ming, hurmatli obunachilar, halol deyishyapti. Orqasini ham ochib olsa bo'ladimi? Ochdingizmi? Detali 2015 30-yilgacha. 2015 30-yilgacha. Qoraga bo'yab qo'yapsizmi? Gap yo'q. 63 talik bu ham, ha? Salon holatlari yaxshi, hurmatli obunachilar, olsa ko'radi, turibdi bir tekshirib ko'rib. Buni nechi pul deyapmiz aka bunga? Buni 3400 dan. 3400 dan tushib beramiz. Bunga nechi pul bo'ldi savdosi Ramazon? 31 gacha qilindi. Ha? Yana qaysisidan edi? Shu ikkalasi. Ikkalasi. Bo'ldi. Sizlarga ma'lumotlar aytib yuboring. Bunga boshqa nomer aytib qo'yaylik bo'lmasa o'zingizdan. Nechi? 90lik. 307 15 10. 90lik 307 15 10. Mana shu raqamga aloqa chiqib bemalol tekshiraveradi. Любой dokument bitaveradi. Faqat naqdmi yo variant? Beraveramiz, ha? Qayerda mashinasi bo'lar aka? Bunisi Yangi Qo'rg'on, unisi Qo'qon. Bunisi Qo'qonniki, bunisi Buvayda Yangi Qo'rg'onni mashinasi, ha? Bo'ldi, rahmat aka, bozor bersin. Mana minarmon insonlar bo'lsa, aloqa chiqib ko'rasizlar. Bunisi Buvayda Yangi Qo'rg'onni mashinasi, bunisi Qo'qon shahrini mashinasi ekan. Rahmat aka, bozor bersin. Yana qaysi aka sizdan? Oq, ha? Yili necha aka buni? 2009. Краска si qanaqa? Bunda bor, 30% bor, suyagi butun. Ha, 30% bor, краска si butun, nima suyagi butun, ha, xolos, ha? Balonlar yangi xolos, ha? Motorini ochsak bo'ladimi? Yopiq shekilli, ha? Ichilari monitorlargacha bo'lgan. Ha. Jihozlar qilingan 9. 2009. 3,5 dan tushib beramiz. 31 ga so'rashib berganmiz. Motorda ishi yo'qmi axir? Motor ходовой, коробка. Moy yemaydi, ha, xolos, ha? Moy eshitmayman. 4ta balon yangi metan. 4ta balon yangi. Срок i nechigacha metandi срок i? Nima deysiz? Срок i nechigacha metandi? 33 gacha. Ha. Salon holatlari yaxshi ekan, hurmatli obunachilar, mana. Чехол larni bir ma'nosi qilingan, polilar tashalgan. Yurgani 234 ming, mana monitorlargacha qo'yilgan ekan. Salonga mehr berilgan ekan-da bunga. Yurgani o'zini ekan halol, ha? 234 ming. Orqani ham ochib yuboramiz aka, malolga emas. Orqa tarafdan ko'rinishlar, hurmatli obunachilar. Antiradar, monitor, videoregistrator, keyin pioner kolonkalar qo'yilgan. Gap yo'q. $100 sarfi bor. Mehr berilgan ekanda salonlarga ham, ha? Shaffof temir metan, mana. Pioner kolonkalargacha bor ekan. 2033 gacha dedi. Gaz balonni срок ini. Срок i yangi ekan xohlasa. Salon yaxshi. Pulini nechi pul deyapmiz aka buni? Pulini. Puli buni 3,5 dan tushib beramiz. 3,5 dan tushib beramiz. Nechi pulni ko'rdi? Bugun 31 da ko'rdi. 31 da ko'rdi. Berilgan yo'q. Yo beraveramiz o'sha narxi. Yo'q, qo'shilsa beramiz. Ne bilan bitadimi axir? Bitadi. Faqat naqami variant. Endi puli jinni yetmasa kelishaveramiz. Ha, kelishamiz, ha? Naqd bo'lsa o'sha narx. Agar puli yetmaganiga variant bo'lib qolsa, Jinni bunday qo'shiladi, o'zgaradi. Bunisi yili necha dedingiz aka buni? 2015. Matiz 5. H9. Lux konditsioner. 2000 necha dedingiz? 2015. Kraskasi qanaqa buni? Bunda bitta bagajida kraskasi bor, ikkita petno bor, ichiga o'tmagan. Ha, orqa tarafida bagajda. Yengil, unaqa. Ha. Balonlar yangida xolos, ha? Archa balonlar yangi, sakkiz kelarda. Mana shu orqa tarafda dedingiz, bagajda? Mana shu betida bagaj. Betida. Ichiga o'tmaganda xolos, ha? Bitta mana kalinkada bor. Bitta. Ha. Keyin bitta narigi eshik, oldi eshikda kichkina buni yerda petnochasi. Ha. Bo'ldi, boshqa joyda. Boshqa joyda yo'q. Konditsioner ham ishlaydi, ha? Dedim. Hamma yoq ishlaydi. Poli chexollar qilinganda xolos, hurmatli obunachilar. 290 ming yurgan. 290 ming пробег halol, ha? Xolos, ha? Bu tonirovka deyilami, bu ham tonirovka, ha? Ha, orqasidan. Ruxsati bor, ha bular, ha? Ruxsat. O'zi bular hozir. Bular ha nima, ha? Bunga ruxsat shart. Ruxsat shart bo'lsa. Orqasini ham ochaveramiz, ha? Maylimi, ko'rsatib qo'yaylik orqasini. Ha, general berilaveradi. Olsa generalni, olsa оформление, ha? Muammo yo'q dokumentdan, ha? Orqalari o'ziniki. Balon sirogi yangi axir gaz balonda buni ham. 2030 nechigacha bu? Ha. 32 33. Mana 2033 gacha. Ha, 2033 gacha. Hurmatli obunachilar. Sirogi yangi ekan gaz balonda ham. Pulini nechi pul deyapmiz aka buni? 1.5 kami bor, bugun 4 4ga berildi. Ha, 4000 ni ko'rdi, berilgan yo'q. Qo'shilsa sotamiz. Ha, tepaga qo'shib sotamiz. Ha. Olmoz bilan bitadi xolos, ha buni ham, ha? Ha, buni ham endi jinni 1-200 so'm. Ha, jazmanga Iqboljon kanalidan ko'rdim desa berib yuboraylik o'sha narxi. Xudo xohlasa. Yo, 4ga basi, 4ga qo'shilsa. Bunday bunday qo'shiladi, ha? 4 beradi. Buni ham variant yo'llari bor, ha? Ha, bunda ham endi iloj bo'lsa naqd. Ha. Agar jinni yetmagani bo'lsa kelishaveradi. Ha, bir oymi yoki oymi? Ha, o'sha omali uzoq muddatga beramiz. Ha. Qancha bir 2 oygacha qo'shib beralarmi? Uzoq 2 oy. 2 oy, ha? Telefon nomeri aka? 94lik 94lik 709 709 1089. 1089. Mana shu raqamlarga aloqaga chiqib, mana shu kelasiz. 269 916 mana shu raqamlarni tekshiraverasiz, xudo xohlasa. Qayerda mashinasi aka bular? Xo'p. Bittasiniki nimaniki? Ha. Qo'rg'onniki. Yangi Qo'rg'onniki. Bittasiniki Uchko'prik. Ha, qaysi biri Uchko'prik? Mana Uchko'prik. Bunisi Uchko'prik, bunisi bu yerda Yangi Qo'rg'on, ha? Bo'ldi. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Mana, hurmatli obunachilar.